Bravo. Ma qual bom chiste da vossa. Sınalik Faizal Polvon ikincisini yaptı. Jonning bor. Sarasyo Yashnar Polvon kes. Mana ikon ajrat yo. Ikon ismasi bo'ldi halol. Saras. Ikon ismasi bo'ldi halol. Saras yoshdan qo'rqmang bos. Nafaqa kabi yigit bo'lsin mana bu. Chiqinglar ikonga. Terega kelibdi. Qodir polvon bos. Hoji Akbar polvonni Qodir polvon bos. Mana shu. Nima bo'ldi chaqir? Bo'ldi halol. Zohid polvon ukasi chissa bosdi. İkinci marta ham bosdi Zohid polvon ukasi. Bo'ldi halol. Bo'ldi halol. Uzunlik Jamshid polvon chesda bosdi o'z raqibini. Osh bo'lsin Zohid polvon. Osh bo'lsin Zohid. Polvon ukasi 3-sini bosdi. 4-sini. Hozir balon yo'q aka. Bo'ldi. Bo'ldi. Qara! Joning bor. Denov sinadan Faizal polvon chestda bor. Alixon bosdi. Mana uni ko'rdim. Bo'ldi halol. Bo'ldi halol ustida turgan. Sarosiyo Yashnar polvon bosdi.
zo'xt polvon ukasi bosdi. Bosti, ja šnel pavro seri osio bosti. What joining bar? What joining bar? Hakim bilan shunday nazar hakim bilan kelyapti. Bu kishilar ham shunday ko'rlar bo'lsa Alloh hakim. Zo'x polvoni jani. Otamrod polvon. Chista vosti uzunlik otamrod polvon. Osh bo'lsin. Ikrom polvon g'alaba qildi. Ya to'yiga bor. Mehmon keldi, juda ko'p. Mehmon keldi, juda ko'p. Bo'ldi. Bo'ldi, tushib ketdi.
Deno Yusuf polvon bost. What joning bor polvon. Ket brassoqlar osh bo'lsin. Qara, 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 qara quchoqlar. O'rtoqlar halol bo'ldi bahrni polvon. Bo'ldi halol osh bo'lsin. Bo'ldi halol osh bo'lsin. Sarasiyo yashna polvon chesda bo'lsin. Otamurat polvonning ikkinchisi bilan olishyapti. Hoppa! Ajona! Osh bo'lsin yashnar polvon, seriyosyon. Ko'rinish. Zo'rob halol. Zo'rob tikini bering.